Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari va bizni kuzatib borayotganlar. Bugun biz sizlarga bitta nijolo joyimizni reklama qilib bermoqchimiz. Bu joyimiz Qibray tumani, Mayskiy, Xo'jaqo'rg'on mahallasida joylashgan. Orientirimiz Gilan bazadan 3 km kirganda bo'ldi. Joyimiz 9 sotix, ko'rib turganingizdek, katta ko'chaga ham yaqin joyda joylashgan. Bu yerda 18 ta do'konni ko'rishingiz mumkin. Alohida ham sotiladi. Chap tomondan boshlaydigan bo'lsa, bu yerda bilardxona, dorixona, bu yerda parfyumeriya magazin, bu yerda atelemod, bu yerda afarmeni va novoyxonani ham ko'rishingiz mumkin. Bu bilardxonamiz 200 kvadrat metrdan iborat, aptekamiz bo'lsa 45 kvadrat metrdan iborat, qolgan do'konlarimiz bo'lsa 30 kvadrat metrdan iborat. Bu binoyimizning orqa tomonida ham yana binolarimiz bor, ularni ham hozir ko'rsatib o'taman. Bu binolarimiz pishgan g'ishtdan ko'tarilgan, devorlari bo'lsa shlaki blokdan ko'tarilgan. Hozir endi ichkariga kirib, orqadagi binoyimizni ham ko'rsatib o'taman. Orqa tomondagi binoyimizdagi kirib turishimizda o'ng tomonda qorovul xona ham joylashgan. Bu do'konlarimizning hammasini tayyor arrendatorlari bor, tayyor yurib turgan biznes. Orqa tomonga o'tishimiz bilan bu yerda ikkita eshikni ko'rishimiz mumkin. O'ng tomonda esa mini poliklinika, chap tomonda esa bo'lsa o'quv markaziga mo'ljallangan va bu do'konlarning ham hammasini tayyor arrendatorlari bor. O'ng tomonda bo'lsa azginacha yeri ham bor, bu yerga ham bemalol bino ko'tarsa bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Bu yerda bo'lsa hojat xona joylashgan. Hozir endi men sizlarga mana shu o'quv markazidagi xonalarni ko'rsatib o'taman. Kirishimiz bilan bu yerda koridorimiz joylashgan. O'ng tomonda bo'lsa bitta xonamiz joylashgan. Bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan. Hamma mebel, texnika, oborudoniyalar qoladi. Bu yerda ham bitta koridorimiz joylashgan, bu yerda ikkita xona, bu yerda bo'lsa sanuzilga mo'ljallangan bitta xona qilingan, bu yerda duch kontrni kotli ham ko'rishingiz mumkin. Bu binolarimizni isitish uchun bo'lsa sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Podval qismimizda bo'lsa to'pli pol qilingan podval qismimizni videomiz davomida ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda bo'lsa raqsga mo'ljallangan bitta xona qilingan. Hozir endi men sizlarga mini klinikaga mo'ljallangan xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Bu yerga kirishimiz bilan mijozlarni kutishiga mo'ljallangan bitta koridorimiz joylashgan va patsient ishchilar uchun ham alohida xona qilingan, ko'rib turganingizdek. Bu joyimizni bemalol kelib ko'rib o'zingizlar guvohi bo'lishingiz ham mumkin. Bu binoyimizni orqa tomonidan podvalga tushiladi. Podvalimizda ham yana ikkita xonamiz joylashgan. Hozir ularni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda ko'rganingizdek kompyuter xonamiz joylashgan. Bu yerda 16 ta kompyuter va admin uchun yana bitta alohida kompyuterimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa bilard uchun alohida yana bitta VIP kabinkamiz joylashgan. Tayyor yurib turgan biznes, bu biznesimiz kamida 4000 dan 5000 gacha foyda olib keladi. Bu joyimiz ipoteka, kredit yoki prichleniyaga ham beriladi. Bu joyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.